37 hafta-yu 4 kun. 9:30da boshlangan og'riqqa 2gacha zo'rg'a chidadim. Уже Dopplerga bordik, kechqurun bo'lsa ham. Doktor hammasi yaxshi dedi, bolada. Menimcha simfizitda og'rig'i shunaqa beryapti. Agar rostdan ham dardingiz kelgan bo'lsa, pishirib turib, keyin raddomga boring dedi. Uyga kelishim bilan keyin hamma yoqni yig'ishga tushib ketdim. Mabodo ketib qolsam raddomda olib qolishsa deb, rastinlarimni alishtirib, hamma yog'imni, kirchilarimni yuvib, to'g'rilab oldim. Lekin borgan sari og'riq kuchayib ketyapti. Shoshib qolmaslik uchun raddom sumkalarimni ham уже hovliga olib chiqib qo'ydim. Hamma yoqni yig'dim, bitta hammomim qolib ketgani esimga tushib qoldi. Agar bu ahvolda hammomni tashlab ketganimda uyat bo'lardi. Lekin shunaqa dog'i 5-10 minutda nima tozalab tashlaydi deb Instagramda lifehack chiquvdi. Mana o'sha lifehackdan ko'rib Grass gelini va spreyni zakaz qildim. Rostdan ham sepib уже 1 minutga qolmay shunaqangi zo'r kirlarini ketkazib berar ekan. Rakvinamni shunaqa zo'r odati bor. Kirni zo'r o'ziga oladi, lekin ketishi juda ham qiyin. Aynan mana shu Grass spreyida juda ham zo'r ketdi. Grass mahsulotlarini olib yutgan tarafinglar ishqalab o'tirmas ekansizlar, shundoq sepasizlar-yu, bitta chayib tashlasanglar o'zi oppoqqina bo'lar ekan, qolar ekan. Dov bilan posle holatini ko'ringlar, shunaqangi yaraqlayapti endi. Instagramda ko'rgan lifehacklar ishlarkan. Sizcha tug'ish oldin nima qilib ketgansiz?